Spa salon sog'lomlashtirish markazi sifatida tashkil etiladi. Bu joyning aslida vazifalari qanday ekanligi faqatgina yo'riqnoma va hujjatlarda qolgan xolos. Boisi kameramizning navbatdagi nishoni intim maqsadlarda ishlatiluvchi himoya vositasi bo'ldi. Sog'lomlashtirish mumkin emasmi? Bu yerda intim yo'q deb yoqa yirtib baqirayotgan administrator qizning ham dami chiqmay qoldi. Mijozlar qatnovini qayd etib boradigan daftardagi yozuv diqqatimizni tortdi. Qizlar ismi yozilgan va kim nechi pul ishlab topganligiga guvohlik beruvchi daftar tepasiga Bismillahirrahmanirrahim deb yozilgan ekan. Mana shu joyda xulosani sizning dunyo qarashingiz va diniy e'tiqodingizga qoldirdik. Red davomida yana bir spa saloniga kirib bordik. Qiziq, massajchi deganda biz oq xalatli, tirnoqlari toza, ma'lum bir diplom yoki sertifikati mavjud orasida ayolni tushunar edik. Bu yerda esa yarim yalang'och qizlar mijozlarga xizmat ko'rsatmoqda. Qaysi xizmatlari bilan sizga ma'qul bo'ldi? Massaj. Men chunki belim og'riydi, massaj olishga kelardim, har oy kelaman. Qanaqa bir intimni sulovga bo'lgan, har doim massaj olib ketganman. Uzun tirnoqlari badanchalaringizga kirib qolmayaptimi bu? Yo'q, yaxshi edi. Yo'q, yo'q, yaxshi ekan. Uzun tirnog'i meni xalaqit bermaydi, bu o'zim uchun. O'zingiz uchun. Siz balki o'qimagandirsiz. Juda yaxshi bilaman. O'qiganman ham. O'qiganman. Tirnoq bo'lmaydi massajchi. Tirnoq bo'lmaydi? Ha. Tirnog'im xalaqit bermasa bo'ldi-yu. Xalaqit beradi do'stim. Xalaqit bermaydi menga. Xalaqit beradi. Xo'p. Haqiqiy massajchining tirnog'i bo'lmaydi. Xo'p. Sanitariya gigiyenik talablarga umuman javob bermaydigan ushbu joylarga o'zini hurmat qilgan erkak kishi bormasa kerak.